Assalomu alaykum aziz muxlislar. Biz hali hamon Andijondamiz va Real Hit ko'rsatuvini boshlaymiz. Nima desa bo'ladi? Bugun ko'rsatuvimiz avvalgi ko'rsatuvlarimizdan ancha farq qiladi. Chunki hozir o'ylab qarasam shifokorlarga kiribmiz, quruvchilarga kiribmiz, magazin xullas kalam ko'p narsaga kiribmiz. Lekin nima desa bo'ladi? Ko'proq bizni ko'rsatuvimizni bolajonlarimiz ham tomosha qilishadi deb. Bolajonlarimiz yaxshi ko'rib ko'rgani uchun men bugun Andijondagi bolalar uyiga kirishni lozim ko'rdim va ularga O'zbekim Trend Centeridan ajoyib sovg'alarni taqdim etamiz. Sovg'alarni taqdim etishdan oldin bilasiz bolajonlarimiz shirinliklar yaxshi ko'radi. O'shaning uchun mana hozir Marom shirinliklar uyidan nima desa bo'ladi, kichkinagina to'rt olsam, ular baribir xursand bo'lishadi. Bo'lmasam, reyting natijamizni aniqlaymiz bolajonlarimiz bilan. Ketdik. Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Assalomu alaykum. Ismim Shahzod. Tanishganimdan xursandman. Hozir menga aytishdi, shirinliklarni eng zo'ri Maromda deyishdi, shumi? Albatta shunaqa. Real Hit ko'rsatuvini kuzatib borasizmi? Kuzatib boraman. Men nima savol beraman? Qaysi qo'shiqchiga ovoz berishni so'raysiz? Xo'p. Mashhurbek Yo'ldoshovga. Duolaringiz sabab omad quchog'ini ochib, davru davranim keldi yo'qchiliklar qochib, aslida siz ekansiz mening baxtu omadim. Yoshdek porlab turing, boshimda nurlar sochib olamadim. Keling, salomlashib keting. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalom. Siz O'zbek estrada yulduzlarimizdan qo'shiqlarini tinglaysizmi? Ha. Kimni qo'shig'ini? Munisa Rizayeva. Xafa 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 xafa. Keling, necha yorim menda bo'ldi xafa. Rahmat. Necha yorim bo'ldi menda xafa. Xafa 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 xafa. Men faqat she'rlar jo'rat eshitaman. Faqat she'rlar jo'rat. She'rlar jo'rat. Boshqa san'atkorning qo'shig'ini qo'ymaysiz? Yo'q. Bunaqa muxlis, sodiq muxlisiz qaray. Yulduz Usmonovani yaxshi ko'raman. Qaysi qo'shiqlar? Bog'imdan nastarim bor. Nastarim gulmaydi. Mayda. Nastarim gulmaydi. Mayda. Unda gulmaydi. Mayda. Nastarim gulmaydi. Men bugun bolajonlarimizga to'rt olgani keldim. Boshqa qaysi to'rt tanlasa ekan? Qani yuraveringlar. Assalomu alaykum, kelinglar. Voy, poylamasdan kelinglar. Ismingiz nima? Keling, qo'rqmang. Rohila. Rohila opa, tanishganimdan xursandman. Rohila opa, har payshanba ko'raman. Kayfiyatimiz zo'r. Kayfiyatingiz har payshanba kayfiyatingizga ta'sir qiladimi ko'rsatuvimiz? Ta'sir qiladi. Men shunisidan xursandman. Siz ham o'tirib ko'rasiz-ku to'g'ri ko'rsatuvlarimizni. Kimga ovoz berib yuborgingiz keladi o'shalarni o'rinda bo'lganingiz? Yulduz Usmonovaga. Hozir men bolajonlarga shirinlik olmoqchiman. Bolajonlarimiz ko'proq qaysi shirinlikni yaxshi ko'rishadi? Bolajonlarimiz kichkina. Kichkina masalan, yaxshi. Kimga ovoz berasiz? Men Shohruxxonga. Yor yoningda men. Hey yor jonimda sen. Kimga ovoz berasiz? Munisa Rizayeva. Ko'proq Yulduz Usmonova. Yes, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Operator aka, yaxshimisiz? Mayli, birdan. Keling. Men bilasiz, oxirigacha qulayman men. Men bilmayman, izolatamanmi? Yo, men. Yo, ashuni aytmang. Kimni yaxshi ko'rishingizni ayting. Yo, men. Yo, ashuni aytmang. Nima? Kimni yaxshi ko'rishingizni ayting. Kimni yaxshi ko'rasiz? Hech kimni yaxshi ko'rmayman. O'zbek estrada. Shohruxxon, Jasur Umirov, Sherali Jo'rayev, Ozodbek Nazarbekov. Kim? Ozodbek ham bu. Ha, bo'ldi. Ketdi. Mendir man osha kim yurtiga sodiq bo'lsa mendir man osha
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, ismingiz nima? Oysha. Nilufar. Nilufar, Oysha tanishganimdan xursandman. Xo'sh, mayli, birinchi savolga o'taman, keyin men to'rt olib chiqib ketaman. Yaxshi. O'zbek estrada yulduzlarimizni bilasizlar. Kimni ko'proq ijodi sizlarga yoqyapti? Mashhur yo'ldosh. Mashhurbek Yo'ldoshev. Rustam Mamazoitov. Mana bolachan o'zidan so'raymiz. Bolaga qanaqa to'rt yoqadi? Yaxshi to'rt. Yaxshi to'rt. Yaxshi. Qo'shiq eshitasizmi siz? Kim qo'shig'i? Shohruxxon. Shohruxxon. Qaysi qo'shiqlar? Parizodim go'zal malagim, orzuyimdek oppoq tilagim, bu olamda o'zing keragim. Parizodim go'zal malagim. Ey, rahmat. Beshta sen. Rahmat. Xo'sh. Mana bu to'rtni bera olasizmi? Sizlar kelishinglar bo'lib to'rt qilib qo'yganmiz. To'rt qilib qo'yganmiz sizlar. Ha? O'sha to'rtni beramiz. Bizga kelishimizdan kim yetdi sizlarga? Instagramda sizlarni kuzatib boramiz. Shu kelishinglar bo'lib to'rt tayyorlaganmiz. Oho! Rasmlari bilanmi? Rasmini ham yesa bo'ladi. Rasmini ham yesa bo'ladi. Bo'ladi. Hatto meni ham yetishadi. Ha, sizni ham yetishadi. Yaxshi, demak, bolajonlarimizga men o'ylayman, yoqadi. Bu to'rtni tayyorlagan insonimiz bizani ko'rsatib kuzatarkan-a. Chunki mikrofonlar har birta zo'r chiviklargacha. Xo'p, kim tayyorlagan buni? Sizmi? Yo'q, tepada tayyorlashgan. Ya, assalomu alaykum ruhullohga. Aga, sog'lanasiz. Ko'rsatuvni rasa kuzatgan ekansiz. Xudo xolasa, aga. Har birta mikrofonlargacha, detallargacha. Inshaalloh sizlarga yoqayotgan bo'lsa, shu xabardor qilishdi bizni. Sardor Ahmadxonning ijodlarini kuzatib boramiz. Ishlaring misli inju yo'q, jahon kim yo'lsida, na jahon kim yo'lsida, na turlar qiyosida. Lola. Munisa Rizayeva. Lola qaysi qo'shiq? Bilmaysan. Chunki seni sevardim. Jonimdan ortib, ko'zlarim ko'r bo'lib, shartlaringga qo'nib. Real hit. Mana manzilga yetib keldik, ya'ni bolalar shaharchasiga. Bo'lmasam reyting natijamizni ular bilan. Sardor Mamadaliyev yana mana qarang, siz agar ovoz berish imkoniyati bo'lganda sizda kimga ovoz berasiz? Sardor Mamadaliyevmi yo Sardor Rahmxonmi? Ozod Nazarbekov. Boshqa umuman boshqa. Sardor. Sardor Rahmxonga. Sizchi? Jasur Umidovga. Chun chaka chun etiketa ya conta y sirenta ya cova chaka chun. Amina, sizdan qo'shiq eshitasizmi? Ashulachilarni bilasizmi? Kimni ashulasini bilasiz? Jajji chiko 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 sekin qadam bosadi. Emmaklan chapadi bilmam qayga shoshadi. Voy, sizning ismingiz nima? Mehribonu. Voy, keling so'rash qo'y, mening ismim Jahongir. Mehribonu, siz ham qo'shiqlar eshitasizmi? Kim qo'shig'ini? O'zimiz to'qigan qo'shiq. O'zingiz to'qigan qo'shiq ham bormi? Qani, keling o'zingiz to'qigan qo'shiq eshitamiz. Daraxtda incha, inchada qushcha, qushchaga hayronman. Qushchaga hayronman. Voy! Tayyordadi xurnayni otdi, dadamga hayronman. Dadamga hayronman. Yog'da sumka, bu yog'da sumka, oyimga hayronman. Oyimga hayronman. Maktabga boradi, ikkini oladi, sumkaga soladi, ukamga hayronman. Ukamga hayronman. Uzun ko'ylak, kalta yubka, opamga hayronman. Opamga hayronman. Beshikda yotadiman, qoshoqada, singlimga hayronman. Singlimga hayronman. O'zim, bir chinaqaymoqman. Ishda jaqillagani, ikki chinaqaymoqman. Qarang, mana hozir kuylab bergan qo'shiqingizni qaysi ashulachiga sovg'a qilib berardinglar? Mana sizlar ham aytinglar deb. Men Shahzodani. Shahzoda aytishini xohlardingiz sizchi? Siz ham Shahzoda. Keling, sizlarga bo'lmasam, mana O'zbekim Trade Center tomonida mana ajoyib qaranglar, shirin-shirin sizlarga o'yinchoqlarni sovg'a qilamiz mana sizga. Mana, to'xtaylarmi? Kimga kuchukcha? Ana. Oh, kimga krokodil mana? Krokodil kimga?
Krokodil. Bolalarga krokodil menimcha. Mana krokodil. Voy, bu kimga? Menga. Hozir mana sizga ham yana beramiz. Mana sizga quyoncha. Xo'sh. Pishdi mishka. Sizga. Mana sizga bu. Rahmat. Ismingiz nima? Mashrabxon. Mashrabxon, keling, keling mana bu yerga, kelinglar. Assalomu alaykum. Santrat Hasan. Aha. Rayona. Mashhurxon. Firuza. Firuza. Tanishganimdan xursandman. O, Zo'r TV telekanalini kuzatib boryapsizlar. A, bizni Real Hit ko'rsatuvimizni ham kuzatasizlarmi? Bilasizlar, nima savol beraman sizlarga? Nima savol beraman? Qaysi san'atkorga ovoz beradi? Albatta, yashang. Qaysi san'atkorga ovoz beradi? Shahzodaga. Qo'shiqlarini bilasizmi? Qaysi qo'shiqlari? Mayda mayda maydalab yog'ar yomg'ir, yuzlarimni sipalab yog'ar yomg'ir. Tomchilar eslatar seni menga, yuragimni tindalab yog'ar yomg'ir. Men ham shahzodaga beraman. Siz ham shahzodaga ovoz berasiz? Xurshid Rasulov. Qaysi qo'shiqlariga? Hammasiga. Pinxon kulib ketdi do'stlarim endi. Men esa yig'ladim. Shahzodaga. Siz ham shahzodaga ovoz berasiz? Shahzodaga. Yulduz Usmonova. Shahzodaga. Shahzoda. Shahzoda? Rayhon. Namaste, namaste. Muhammad namaste. Namaste, namaste. Tashakkur senga. Kelinglar, qo'shiq o'yinini o'ynaymiz. O'ynaymiz, ha? Yaxshi. Sizlar nimada qo'shig'ini eshitish yaxshi ko'rsanglar kerak, ha? Kim qo'shig'ini? Sardor Rahmonni. Sardor Rahmon qo'shig'ini eshitasizmi? Men Bahrom Nazarovga. Sen meni unutding. Nahotki, nahotki, nahotki sevgimni unutding. Nima qilib o'tiribsizlar? Televizor tomosha qilyapsizlarmi? Ha? Real ko'rsatuvni kuzatasizlarmi? Ha. Ha, kuzatib borasizlar. Ozodbek. Bahrom Nazarovga. Men Shohruxxonga. Men Yulduz Usmonovaga. Kerak emas osmondagi oy, yetar bizda yildagi chiroyi. Oy shu'lasin ovunganlari, men sen bilan kiroli jamal. Agar dunyoni suvalsa ham, osmonini tashlasalar ham, biz sen ilakda ilaganlari. Pariz odim go'zal malagim, orzuyimdek oppoq tilagim, bu olamda o'zing keragim, ko'ksimdagi uyvoq yuragim. Salom, ismingiz nima? Bobirjon. Bobirjon, yaxshimisizlar? Ha. Ismingiz? Husanboy. Husanboy. Rayona. Rayona. Hasanboy. Hasanboy. Diyorbek. Muradjon. Maqsadbek. Hasan, Husan mana ukalarimiz. Kim qo'shig'ini eshityapti? Botir Qodirovda. Surxon dubbi, anjom dubbi, shosh dubbi. Boshga kiysam turar mag'rur bosh dubbi. Rayhon. Rayhon, ana Sardor Rahmon deb o'rgatsanglar o'zlari bilarkanlar, Rayhon. Shahr, Ummon. Kecha kunim yuragim pachas sog'lik vordim. Demak, Ummonga siz? Mashhur beyoldar. Qaysi qo'shig'iga? Ha, onamniki. Qanaqa edi? Mehribonim, onam, dil azorim, onam. Duolaringga sabab omad quchog'in ochib davri davroni keldi yoshlik nari qochib aslida siz ekansiz mening vaqti omadim quyoshdek porlab turing boshimdan nurlar sochib onam onam Jahongirga Ummo qaysi qo'shig'iga yangi qo'shiqlardan alamlari zardi axir bilamanku haqiqatni alamlari zardi nega bunchalar soxtasan masan Sen meniki bo'lmaysan hech qachon Tuyg'ular jon Bera boshladi ko'ngil yomon Ori boshladi Meniki Siz kimga ovoz berasiz? Ozodbek Nazarbekovga. Ozodbek Nazarbekovga qaysi qo'shiqlariga? Aliya O'ynashadi anjanchasiga. O'ynashadi anjanchasiga. Anjanliklar chaqaloqni ham sizlashadi anjanchasiga. Nondan shirin yumshoqlik bilan so'zlashadi anjanchasiga. Sizlarga mana O'zbekim Trend Center'dan ajoyib mana nima desa bo'ladi, kichkinagina arzimasa ham mendan esdalik mana hamma ijodkorlarimizdan esdalik, xo'pmi?
Krokodil kimga? Vo mana krokodil, krokodil sizga. Yaxshi. Mayli bolalar sog' bo'linglar. Ko'rishguncha yaxshi o'qinglar, xo'pmi? Mayli, yana kelaman men. Siz ham qo'shiq eshitasizmi? Ha, eshitaman. Kimning qo'shig'ini? Shohruxxon. Shohruxxon menga o'xshar ekansiz, sochlaringiz ham, ko'zlaringiz ham, ha? Birga yaxshi. Shohruxxon qaysi qo'shig'ini eshitasiz? Men aylanadi yulduzlar. Qanaqa edi? Aylanadi yulduzlar, aylanadi samolar, menga hamroh osmonlar, sog'inchim senga yo'llar. Aylanadi yulduzlar, aylanadi samolar, menga hamroh osmonlar, sog'inchim senga yo'llar. Daniel, siz kim ashlasini eshityapsiz? Hozirmi? Ha. Siz? Yo'q, o'zi oldinmi? Yulduz Usmonova. Shahzodani. Siz Shahzodani qo'shig'ini yaxshisiz-chi? Men Umman. Yulduz Usmonova. Kerak emas osmon. Kerak emas osmondagi oy. Yetar bizdagi chiroy. Ashulasi. Men sen bilan qirolichaman. Rahmat. Qalaysiz? Yaxshi. Kimga ovoz berasiz? Jasur Umirovga. Qo'shiqlarini bilasizmi? Ha? Qaysi qo'shig'ini? Bir kun ertalab turib, mashinamda aylanib, bir-bir aylanay dedim quyosh nurida tolan. Alloy bozor tomonda, Layski tomonda. Bir qizni ko'rib qolib, kapalagim uchdi. Umman, Ummonni qaysi qo'shiqlari? Qanday unutding? Nega tinsamay? Qanday unutding? Nega jasalay? Men Hadija Qurbonovaga. Hadija Qurbon qo'shiqlarini bilasizmi? Qaysi? Yurak to'la orzulari ko'kka uchib qayta olmagan. Bu dunyoda bir go'zal bor, sizga ishqim ayta olmagan. Yurak to'la orzulari ko'kka uchib qayta olmagan. Bu dunyoda bir go'zal bor, sizga ishqim ayta olmagan. Futbol kezga masagan. Mashhur yo'llar. Qaysi qo'shiqlari? Hayotda oz yashab ko'p azob ko'rdim. Gohida yiqildim, gohida kildim, sevgidanam, dostanam, bir varakay kuydim. Dedingiz, jon bolam, sahrama dilda, mehrning narxi yo'q, do'stlarning soni, minnatli bo'larkan o'zganing noni, lekin ota-onaga kelmasga malolı. Mehribonim, bir kuch. Mehribonim, onam, beozorim, onam, onajonim, onam. Onam, demak, Mashhurbek Yo'ldoshga ovoz berasa, Mashhurbek Yo'ldoshga nima tilaklaringiz bor? Asha onasiga bag'ishlab aytgan qo'shig'i menga yoqadi va ko'p umr ko'rsin. Rahmat, zo'r tilaklar bildirdilar. Umman qo'shig'i. O'zbek estrada yulduzlarining qo'shiqlariga yoqyaptimi? Kim qo'shig'i? Shahzoda. Bolalar qalaysizlar? Kelinglar, ismingiz nima? Bahromjon. Bahromjon, Bahromjon qo'shiq eshityapsizmi? Kimning qo'shig'ini? Ozodbekningini yoqadi. Kimga ovoz berasiz? Otabekka. Yulduz Usmonova. Otabek qaysi Otabek? Otabek Mutalxo'jayev. Vujudim olov, aylanadi ming bir xayol, keragimning dili bunda uradi behol. Ummonga. Qaysi qo'shig'iga? Anaqa. Haligi yo'q, meni jondan sevgan azizim endi yo'q. Ashinga ovoz beraman. Chaqaloqni ham sizlashadi anjanchasiga, nonday shirin yumshoqlik bilan so'zlashadi anjanchasiga.
ota meros anjirli bog'lar, oqlangan uy tandir o'choqlar, ota meros anjirli bog'lar, oqlangan uy tandir o'choqlar, shahrixoni taqib pichoqlar, yurishadan janjasiga, kulishadan janjasiga, kulishadan janjasiga, kulishadan janjasiga. Sherali Jo'rayev, Gulsana Mamazoitova, Xurshid Rasulov, Botir Qodirov, Jahongir, Hadija Qurbonova, Otabek Mutalxo'jayev. Bular bittadan ovozga ega bo'ldilar. Rayhon, Bahrom Nazarov, Jasur Umirov, 2 ovoz. Munisa Rizayeva, Sardor Rahimxon, 3 ovoz. Mashhurbek Yo'ldoshev, 4 ovoz. Shohruxxon, Ozodbek Nazarbekov, 5 ovoz. Ummon guruhi, 6 ovoz. Yulduz Usmonova 8 ovoz va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibasi Shahzoda 10 ovoz. Mana ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Biz ko'rsatuvimizni tugatamiz va bolajonlarimizga mana bu Jahongir turgan tortni yeb tashlaymiz-a. Bo'lmasam ko'rsatuvimiz oxirida nima deylardi? Real hit. Не спеши рассвет, постой. У любимой нрав крутой, как миндаль горчат слова. Губы слаще, чем халва. Тенью тайною маня, сумерки влекут меня, тьму осветят искры глаз, и поймет, чинара нас. О, чинара, чинара, стояла веков, сколько раз ты слыхала, чинара, про разлуки, печали, любовь, про разлуки, печали, любовь, чинара. Ассалому алейкум, реал хит ижодкорлари. Биз сизлар ашаддим муклисингиз биз, биз сизлар Фарғонада кутиб қоламиз. Real Hitga ova. Assalomu alaykum. Zo'r tubiga gap yo'q, Real Hitga ham gap yo'q, lekin boshlovchi Jahongirda gap bor. Sizni Jizzax viloyati Baxmal tumaniga taklif qilamiz. Biz Real Hitni ashaddiy muxlislarimiz. Real Hitga gap yo'q. Sizni kutamiz. Assalomu alaykum, hurmatli Real Hit muxlislari. Albatta, mana shu Real Hit ko'rsatuvini ijodkorlarga barcha-barchasiga omadlar tilaymiz. Albatta, ishlariga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Omad, Real Hit albatta juda ham zo'r ko'rsatuv. Chinara, chinara, chinara. Сколько ты простояла веков? Сколько раз ты слыхала, чинара, про разлуки, печали.